Menga qaralaring, maktab mashinani oddiy bitirmoqchimisanlar? Aslini gelikda yotgan ekan bitiruv oqshomiga. Biz ham nimadir qilamizmi, yo'qmi? Menda zo'r ideya bor. Qanaqa? Ketdik mani uyimga. Smack all on the floor, smack. Assalomu alaykum, ada. Va alaykum assalom, o'g'lim, qalaysan, yaxshimisan? Uyingdagilar, xonadonlar, onang, adang yaxshimilar? Rahmat. Ada, ertaga xayr maktabim. Adiga hamma bolalar gelikda chiqayotgan ekan. Bitta bizda mashina yo'q. O'shanga sizni mashinangizda chiqmoqchimiz, shunga kelishdik bolalar bilan. Ha, mani mashinamda chiqmoqchimisizlar? Bolalar bilan, ha, orqada o'tirib, man Ha. basta basta uyam yo'qman. Да. Mana, tur o'rningdan, bilan. Ko'zimga ko'rinma, urib o'ldiraman hozir seni. Og'aynilaringga aytib qo'y, boshqa ko'rinmasin ko'zimga. Ha, qora bayrim borishda man kelishda sen haydaysan. Nargizni man oldiga o'tkazib olaman. Bo'ldi, hal. Yo'q, e? O'ylab ko'raman dedilar-da. Qaqqa olib kelding bizani? Menga qaralaring, o'zi bir marta bitiramiz. Bitiruvimiz zo'r chiqsa, ochko bo'ladi. Kaptar uchiramiz. Tanishim buni zo'r qilib beradi, ha? Ketdik-da. To'tini sochin ne degin? To'tini sochin ne degin? To'tini sochin ne? Aka, assalomu alaykum. Bizga kaptar kerak. Bitiruvchimizni uchirishga bormi? Uchirishga bitiruvchi kaptar. Sarig'i bor xolasing, германский. Yashili bor, итальянский. Bo'ldi, qancha olamiz? 500 dollar. 500. 500 qimmat. Uchiramiz yoki bizga qimmat kerak emas. 500 ming qilib beraman, faqat qaytarib olib kelasan. Hay, olib kelamiz, qaytarib bering. Qanaqasiga olib kelasan uchib ketgan qushni? Va miyangni ishlat, lagati tashlab bersa keladi. To'tini sochin ne degin? E, To'tini. qanaqa to'tini sochini sajini 500 dollarga ham qush sotadimi? Ha? Klientim ko'p, klientim ko'p, занят man. Ertaga ertalab ham занят man. Bo'ldi, quvurma menga. Assalomu alaykum, ada. Ha, o'zim qo'raman. Va alaykum assalom. Qalaysan, o'g'lim, yaxshimisan? Rahmat, ada, ikkita o'rtog'im sochini olib qo'yish kerak, ertaga bitiruvchilar kechasi-yu. E, занят man, ko'rasan-ku. E, o'ta qiyin emas, кантовка qilib bersangiz bo'ldi, 2 minut vaqtingiz ketadi. Кантовка sini o'zimi? Ha? Bo'l, chaqir. Ana. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Ada, yaxshimisiz, ada? Hamma hammanikini olamiz sochini, hamma sanikidan ham, unikidan ham, buni ham olamiz. Ey sinfdosh.